Assalomu alaykum hammaga. Toshkent shahriga endi bavani tayyorlab berganmiz. Yangisini berdik. Ular avtokraska. Litsizionning original bo'ladi. Sizdan esa original M5 deyiladi. 5 tomondan xavfsizlik kamari. Klipdan boshqarsa ham bo'ladi, bolani o'zi haydasa ham bo'ladi. Ichida monitorlar bor, tablolar yonadi. Orqadan ko'rinishi. Eshiklari yonga ochiladi. Diskalargacha birga-bir qilib ishlashgan. Bemalol zakaz bersangiz bo'ladi. Pastki nomerlarga dastavkamiz tekin. Shu orqali chiqarib beramiz.